Sharof Rashidov tumani katta qishloq mahallasida istiqomat qiluvchi 30 yoshli fuqaroning rejasi ish bermadi. Aksincha, qo'shtirnoq ichidagi uddaburonligi huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari tomonidan fosh qilindi. Endilikda hech kim bilmaydi qabilda qilgan qilmishi uchun qonun oldida javob berishiga to'g'ri keladi. Joriy yilning 17-yanvar kuni G'allarol tumanidagi Sangzor 15 yo'l patrul xizmati maskanida Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi, transportda xavfsizlikni ta'minlash boshqarmasi, jinoyat qidiruv bo'limi hamda davlat xavfsizlik xizmati viloyat boshqarmasi xodimlari tomonidan tezkor tadbir o'tkazildi. Tadbir davomida davlat raqami taqilmagan shubhali tarzda harakatlangan oq rangli Cobalt avtomashinasi to'xtatilib, avtoulov xolislar ishtirokida ko'zdan kechirildi. Ma'lum bo'lishicha 1993 yilda tug'ilgan fuqaro boshqaruvidagi avtomashinaning old qismi o'ng o'rindig'ida ko'k rangli polietilen telefon paketda 205 gram og'irlikda marixuana giyohvandlik moddasi saqlanayotgani aniqlandi. Holat yuzasidan tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, hozirda tergovga qadar tekshiruv ishlari olib borilmoqda.